Elektr tarmog'i o'chdi, serveringiz ishlamayapti, ma'lumotlar bazasi yo'qoldi, ish to'xtadi. Tok o'chsa, bu shunchaki qisqa pauza emas, bu serverlarning to'xtashi, ma'lumotlar bazasining ishlamay qolishi va operatsion jarayonlarning uzilishi. Bitta uzilish sizga qimmatga tushadi. Tavakkal qilmang. Pixitech onlayn UPSlari, ya'ni uzluksiz quvvat manbai, serverlar, ma'lumotlar bazalari va biznes jarayonlari uchun haqiqiy himoya. Kichik ofisdan tortib server xonasi va hatto sanoat obyektlari uchun ham bizda yechim bor. Elektr tarmog'i o'chsa ham tizimlar to'xtamaydi, daromad uzilmaydi. Ofis uchun 1 kilovatdan 10 kilovatgacha UPS yoki butun server xonasi uchun 10 kilovatdan 20 kilovatgacha quvvat manbai. UPSlarimizning 19 dyuymli telekommunikatsion shkafga va polga o'rnatiladigan modellari mavjud. Pixitechning UPSlari har qanday ehtiyojingizga yechim beradi. Endi kutib o'tirish kerak emas, hoziroq ariza qoldiring va biznesingiz uchun mos UPS bo'yicha to'liq ma'lumot oling. Biz sizga mos yechimni tanlab beramiz.